Salom kanal a'zolari, bugun sizlar bilan boshqacha yo'nalishda video olishga qaror qildim. Ya'ni oldingi noutbuklarga bilasizlar, bunaqangi eski noutbuklarga oddiy harflarda qotib ishlaydi yoki shu paytgacha harfni yaroqlilik muddati yetib kelgan bo'lib, bir sektorlar tushib, ish qilib, harf charchagan bo'ladi. O'shanaqa payt bunaqangi tezkor ishlaydigan SSDlardan qo'ysak bo'ladi. Oddiy harfni o'rniga, ya'ni 2,5 dyumdagi ham damashli kompyuterlarga ham noutbuklarga bemalol tushadi. Bunaqa SSDlar ham kompyuterda ishlashi ham ancha tezlashadi. Mana bugun sizlar bilan shu bunaqangi oddiy mana Acer noutbuklarga ikkinchi pokoleniya, ikkinchi avloddagi noutbuklarga qanaqa qilib SSD qo'yilishi haqida ko'rib o'tamiz. Demak, unda boshladik. Kamerani tepadan qo'yib olamiz. Mana qilib noutbukka teskarisini qo'yib olib, hamtini bo'shatib olamiz. PRO ZO'RU 2. Siz bilan montaj haqida jiddiy gaplashamiz. 53 ta video, 18 soatdan ortiqroq dars. O'zbek tilidagi birinchi mukammal to'liq darslik. Endi sotuvda. Batafsil YouTube kanalimizda. Xo'p, mana endi noutbuk ahamiyat beradigan bo'lsak, mana oldingi noutbuklarda mana batareyka qismi alohida olib qo'yiladigan bo'lgan. Hozir batareyka ham olinmaydi hozirgi noutbuklarda. Undan keyin mabodoga deb hardni operativkasini almashtirish uchun ham orqadagi hamda ochib yopiladigan krishkasini qo'yib ketadigan bo'lgan noutbuklarda oldingi chiqqanlarda, hozirgisida splashnoy, ya'ni bir tekisda bir xilda plastik qilib ketyapti. Ya'ni bitta joyini operativkani yoki hardni almashtirish uchun ham butun boshli orqadagi plastmassasini yechish talab qilinadi. Oldingi noutbuklarda unaqa bo'lmagan. Ya'ni eng pastki qismida joylashgan bo'lgan. Bu yoq qismida, ya'ni o'ng tarafida ko'pincha operativka, chap tarafida hardni joylashgan bo'ladi. Ana endi hamtaga o'zi ikkitagina o'rtada markazda joylashgan boltlari bor, shuni yechib olamiz. Bolchalarni yechamiz. Ikkita bolt. Mana bolchalarni yechdik. Ana endi sekin mana ochadigan bo'lsak. Mana xuddi aytganimdek, mana o'ng tarafda bizda operativka joylashgan. Mana bu yerda Wi-Fi anaqasi adapteri. Bu yerda bizning hardimiz joylashgan. Hardda ham mana oldin ochilganda, ochilmagan noutbuklarda ham o'zini qotirib qo'yadigan o'zini bolchalari bo'ladi. Biz endi shundaki buni bu yerdan olamiz. Sal orqaga taqingiz, buni chapga suriladi va shundan keyin buni sekin biz hardimizni olsak bo'ladi. Mana bizning oddiy hardimiz, mana noutbuklar shunday kichkina hard bo'ladi. Ana endi bizning qo'ymoqchi bo'lgan SSD'imiz. Ya'ni mana bu korpuslarini yechib hozir SSDga o'tkazamiz. Shunisiga e'tibor qaratamiz. Adashib ketmaymiz. O'ng tarafda joylashgan korpusni o'ng tarafga, chap tarafdagisini chap tarafga o'tkazamiz. Mana bu o'zini korpusini SSDga qotirib oldik. Endi joyiga qaytib o'rnatib qo'yamiz. O'rnatib qo'ydik. Agar o'zidan chiqqan bolchalar bo'lsa, qotirib qo'yasizlar qaytib joyiga. Xo'p, mana qotirib bolchalarni joyiga qo'yib bo'lgandan keyin yana o'sha korpusini bolchalar yana o'z joyiga qotirib qo'yamiz. Shu bilan bizning noutbukimiz, ya'ni SSD tezkor harflarda ishlaydi. Mana noutbukimiz tayyor. E'tiboringiz uchun rahmat. Charchamanglar, sog' bo'linglar. PRO ZO'RU 2. Siz bilan montaj haqida jiddiy gaplashamiz. 53 ta video, 18 soatdan ortiqroq dars. O'zbek tilidagi birinchi mukammal to'liq darslik. Endi sotuvda. Batafsil YouTube kanalimizda.